Bugungi число. Xo'sh. Zaka mahsulot. Birinchisi. Bugungi число miz Zaka mahsulotimiz. Ular грунтовка bitta. Suvga qo'shib aralashtirib oshilaveradi. 200 kvadratgacha yetadi baholasa. Emulsiyamiz bu +0,1 14 ga ketadigan. Bu +0,1 teksturamiz tosh, kamay toshimiz 65 ta megapaskalda, 326 emulsiyamiz 2 ta, 326 teksturamiz 10 ta. Yana havasni yozib mahsulotimizni Zaka keladi bir kvadratimizga, общем bizga hozir aytishgan bo'yicha akalar mana грунтовка miz bir paqiri birga bir suv qo'shiladi. Qumshuvorli joy bo'lsa birga bir qo'shilaveradi. Agar emulsiyali joylar bo'lsa 2ga 1 qo'shiladi akalar. O'shanda 200 kvadratga yetadi. Emulsiyamiz bir paqiri 85 kvadratga yetadi. 85-83 kvadratgacha yetadi. Hozir 14 ta talabir 1190 kvadrat bo'lyapti. Hozir 301 tekstura kamay toshimiz 65 ta bir paqiri 15 kvadratga yetadi. 975 kvadrat bo'lar ekan. 326 emulsiyamiz 2 ta 190 kvadrat bo'ladi. Tosh 326 teksturamiz 10 ta 150 kvadrat bo'ladi. Общий kvadratimiz 1125 kvadratga bizga Jizzaxdan zakaz olish akalar.